Mashinaga o'tiraymi? Yonmay, och, oyog'im sindi, oyog'im. Yur orqamdan, hozir o'ldiraman seni. Yur deyapman. Mayli, mayli, ketyapman. Ana sha, sotqini. Bildim, bildim, sotqin ekan. Yonmay, Jitellar. Sanlar sotqinlik qilding, a? Qarab turgin. Nima ishing bor sani, bor yo'qolchi. Tezroq yur. Hozir, hozir jonim bitta qoldi, aka. Nima? Tezroq bo'l. Max seni xonang. Mayli, aka. Oh, oyog'im. Yana qochadigan bo'lsang, qaytib tirik chiqmaysan meni. Mayli, hop. Qarab turginsan. Ovqat olamiz. Sana ovqat olib to'xtab tursin. O'chir videoni. To'xtab. Yo'q, yo'q. Hozir ovqat olib kelaman. Kirgandan keyin hamma narsangni olib qo'yaman. Yo'q, aka, mana, mana bo'pti, mana, aka. Yeysan hali, o'zim beraman senga. Mayli, aka, mana. Mana, aka, bo'ldi. Bo'ldi. Tasha olmani ham. Yo'q, olma, yo'q, aka, aka. Aka, urib o'ldiraman, uka. Bo'pti, sen qaydan olding go'shtlarni? Sandiqdan, aka. Yana bir marta o'g'irlab tursang, Mayli, mayli. qaysi payt sandiqdan olding sen? Haliginda, aka, uxlab yotganim, hojatga chiqqanimda. Mayli. Chiqqaningda seni jitellar tishladi. Hop. Men o'zimni nazoratimga olaman u bolani. O'ta yomon bola ekan. Sotqin. Men ketdim. Men Ha. Mani kim deb o'ylayapti bolalar bular? Abed. Okey. To'rttasini yeb qolganing. Abedingni chaqirasan meni qorning to'ygandan keyin. Hop, okey. Men ham obedga kelay. Короче, do'stlar, video yoqqan bo'lsa, like bosib obuna bo'lib qo'yinglar. Okey, mana. Tugadimi? Bo'ldimi? Bo'ldi. Endi chiqib bitta videoni ko'raylikchi. Xullas, video ko'ramiz. Chiqib videoni ko'ramiz. Shunday orqamdan yuring. Agar nojo'ya harakat qilib qochmoqchi bo'lsangiz, sizni o'ldiraman. Video ko'ramiz, video hali tugadi. Xullas, qarang. Hozir men xonangizga televizor o'rnataman. Siz baqa keling. Baqa keling. Jitil. Voy jitil. Mana bola sen bilan turadi. Qochib ketyapti. Qayerga qochyapsan? Qochib ketdi, aka. Qayerga qochdi? Sen joyingda tur, men olib kelaman uni o'zim. Men qo'yaman. Qochyapti, aka. Qochmaydi hech qayerga. Mana turibdi-yu. O'ldirib yuboring yoki kerak emas. Mayli, aka, men Bitta odamni o'ldiryapman. Mayli, aka, mayli. Xonangdan chiqsang qara, qorning to'qmi? To'q, aka. Bo'ldi, men sen xonangga televizor o'rnatay. Mayli, aka. O'rtog'im do'konasiga kelsan, o'shanga rahmat shafqat qilyapman. Chetillaga ham go'sht berganim yo'q, tushundingmi? Mayli, aka, bo'ldi, qornim to'q. Yuri. Qo'llar tepaga o'tiramiz. Bo'ldi, aka. Yergan holatda kiring. Yo'q. Televizormi? Endi qanday? Xullas, mana shu yerga Yaxshi. Mana ukajon, endi o'zim ham bu yerda ishlash, sizlarni urib haligi qilib men xursand bo'lmayman uka, endi bu shunaqa. O'zi nima bilan tushding bu yerga? Просто, aka. Ko'chada bezorlik qilib qanday. Bolalarga adashib qo'shilib qoldingmi? Ha, aka. Shunaqa. Men ham xuddi sendaqa paytda yana bir 20 yil oldin xuddi mana shu ko'chada, mana shu yerda o'tirganman. Mayli, aka, bo'pti. Chiqib ketavering. Bo'pti, televizorni pultan edi. Aka. Eshik yopib qoldi, devorni buzishga majburman. O'rniga nima qo'yasan? Mana. Yo'q deb o'ylayapti bular. Mani endi topolmaydi. Qayerga qochyapsan? Bu yoqqa. Qochganim yo'q, aka. Yigit, joyingga. Qochganim yo'q, aka. O'ldiraman hozir. Joyingga. Yo'q, yo'q. Yana qochadigan bo'lsang, o'lasan, tushundingmi? Ha, mayli, aka. O'rtog'imni ukasiligingga ham qarab o'tiribman. Tushundingmi deyapman. Mayli, aka, mayli, voy, o'laman hozir. Nariga. She'r atrofda, aka. Aytganimdek, o'lasan. Qochinglar, bolalar, qochinglar. Qochish kerak, qochish kerak, qochish kerak. Babi topolmaydi mani. Endi portlatmasammi, bolalar? Житель qayerga qochdi? Bilmadim, nima bo'laman? Nimaga qaramayapsanlar? Bilmayman. O'g'lim shunaqa, shunaqa ekan. Ya. Mana nima deb o'ylayapti bular, bolalar? Nima qilamiz endi? Buni portlatmayman. Qochib ketaman. Seni ham nima qilamiz? Eshikni oldiga tashlab qo'ydim. Yo'q, yo'q. Yonma yo'q hozir. Yonma yo'q kelyapti. Kelyapti, bolalar. Ey, bu yoqqa kel. Okey, bo'ldi. Ker joytingga. Kerak. Ker. Och. Aka. Aka, oching. Och. Begonalarga ham ochilmoqda bu eshik o'zi. Joyingni bilasan. Aka. Bunisiga kirasan endi. Mayli, aka, mayli. Bunisiga, Qaysiga, aka? Narigisiga, oxirgisiga. Ey, Житель, bunisiga kel. Ey bola, Aka, yur. Ketdi, aka. Tur o'shaga, o'shaga tur. Aka. Ega. Narsa yo'q ekan, yaxshi. Tur. Ketdik orqangdan, yuguramiz. Nojo'ya harakat qilsang. Aka, Aka. birinchi marta o'tirib turish. Bir marta o'tirib tur. Bir, ikki, uch, besh, olti, yetti, sakkiz, to'qqiz, 10. Bo'ldi. Endi sen bilan yuguramiz.